80 500ga bo'lsam, el, men chiqdim o'yindan, kim olsa olaveradi. Qo'ysangiz bor, rozimizmi? Bo'ldimi? Bor. Bor. Bor, bor. Ama ezilmey vardım. Dilvan var. 70 65 lira etken eken 90 dedim eken 10 lira dedim. Sen gelmeydi deb qoldik ekan. Bo'ldi, bor eken. 25 qo'shibdi birdan. Ha, onu bilib ol, uni ham. Buni ham bilib ol. 25 qo'shgan odam 10ga ham chidaydi. To'ppa to'g'ri bosh ursa keladi. Bor barakada qo'shamiz. Bor deb qo'y. To'ppa to'g'ri. Bor. Ha, nima bo'ldi, adlaga aytib bo'ldi. Bor baraka xursandmisan sen endi? Bakallang. Qayda bo'lay? Murat Jazga уже. Sen ko'tmisan sen. Ular ko'tini ko'tib olasan. Gel qo'ying. Bor barakada. Жекшен жаш тууралуу айтчы толук. 2 жаш. Азыр айтып атырмын. 180 калдыктары бар экен, ошону алыш керек болуп атат. Канча бересиз, ачака? Канча бересиз? Qo'shaveramiz, senlar ne pul ko'radi. Safar ayda qilamiz. Qochib ketaveradi. Rossiyaga qochmaysizmi? Haligindan ne qildingiz o'zi? Chiloqani o'zi 10 000 qo'shib. Yerda o'tib. Berding ey. Qo'shangdan sen. Iskandardin egasi buni Ablaz aka. Ha, ошо. Ha, o'sha. Ha. Бою канча чыгат жакшы турушту? 60dan жогору болсо керек. 65тен жогору чыкты. 320га берилди мынакей. Өсүрүм тайларды арды базардагы бүгүнкү аттар тартайлы, туугандар. Мына көк баасы аябай кызуу болуп атат негизи. Мына алып турган тору кашка кышты экен. Кыштынын бою канча чыгат экен? 65 плюс. Баасы канча эле? 350 миң. Номерди айтып коелу. Номерди айтып коелу сурагандарга. 0778 20 01 97. Кайсы жер болот экен тай? Нукатта эле болобу? Жакшы. Анда мына тору миңге окшойт, а бул ака? Миңгиби? Тишти. Баасы канча? Канча? 300 миң. Жашычы? 3 жашарбы? Номер айтайлыбы сурагандарга? А. 54 А. 05 70 89. Ушул номер байланышып көрө бересиздер. Могу жерде канча экен? 230. Жашычы? 3 жаш болот эми. 3 жаш болот. Койду, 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 койду. Billa ketaman deyapti. Deyaptim, deyapti. Канча дейт? Nasıl? Канча дейт? 300 кам бар. Эми бүгүнкү минги аттарды бир көрсөтөлү, туугандар. Арзанын, кымбатын. Баарын көрсөтөйүн. 88 канча экен, ака? Баасы. А? 600 миң. А дегенде кымбатынан баштайт экенбиз, ака. Жашычы? Жаңасы. Каердин аты экен? Бул аттын эми улагы таамайбы? Улак бар экен, бүгүн алып барамыз жаңы нукатта. Чаап көрүп ала берчи. А, сизден ба? А, аксакалдан экен. Деп атат, алып барам жерде, чаап көрүп ала берчи. Улакка салып берсин дең, а? Салып көрүп, улак бар деп алып барам агардым бул жерде. Номери сурагандарга эмне дейсиз эми? Айтабызбы? Айтың. 73 менен. 73 менен. 49 79 49. 49 79 49. А? Ушул номер байланышып көрө бересиздер. Я мынаны ham bir sotib qo'yinglar, sotib ketdi. Sotib berli ko'p. Болду, базар жок. Так. Көк аттын баасы канча экен, э? Ушул бабыл табыз. Бабыл табыз. Мына баягы биринчи номерде 600 миллион. Men qora, 30 yarasi bor ekan, men qora. Bor shu. Bor o'shada. Bu oling, shu güzelliğimi. Jadasi bilan chavavering ularga. Ya chopmayman men qora. Bo'ldimi shu? Baraka topasiz. Bo'ldi, barakani ayting. Ey, hojata. 300 ming. Ey, bro, hojata. Biz ham foydalanaylik. Hojata qo'ying. Qayda qilasiz? Ey, biz ham baraka topaylik. Bor baraka toping. Ey, Qayerdan aytyapman? ey, sirasi. 60 ming ham elimizni qo'shib Yo'q, qo'ydik. qo'ying shuni. Ey, hojata. 4 yashar. Endi ya uloqqa chopmaydi bu hoji aka, hoji akam bor. To'palab boqib meni bo'ldi hoji aka. Rozi bo'ling. Bor baraka. Ovsani yaxshilik ishlating. Hojata, ey. Ovsan. Shu ishlatamda o'shanda. Sizda qanchadan turadi bu ot? Bolaga aytaymi? Men olganman shu 5-6 oy bo'lib qolibdi. Bering yaxshi, Xudo berib turibdi. Ey, men qora, tordan kelib qo'shib qo'yib. Shuni yurgizing. Hojat aytyapman. Qo'ying shuni bera olmay. Temir tekkan nima tekkan bu bor. Bor o'sha. Buloq buloq chatag'iz emas. Ey, katta pul beryapti hojata sizga. 1-2 so'm beringchi, bersa olasiz. 1-2 so'm bering. Hoji aka, bitta gap aytayin. Hoji aka, 1-2 ming emas. Bu yoqqa qarang, 10 ming so'm pul beradi. 310 ming beradi, qo'ysangiz. Tayyor men sizga aytadi. Ey, Hoji bobo. Shuni. Bor, Ey, 10 Hoji ming so'm bobo. beradi, rozimisanlar? Mana Ey, Hoji bobo. Bor Ey, yerni gapini olaysan mana. Rozimisiz? Men qora, ey, Ey, 310 ming qilib qo'ydik bola. hojata. Ayting. Hoji aka, qo'ying yurgizing. Hozir shu oydan olib boring. Ey, kerak emas. Qanaqa odam kerak emas. Ulag'i kerak Hech qayerga bormaydi. Bor ulag'i kerak. Mana bozor. Ey, mana bozorga chiqib ketasiz, mana bozorga. Bor bor. Ularni yashasa kelma. Hop, 310 ming so'mga. Bor bor aka. Hoji aka, bor. Hojata, ey. Bor, qo'y. Ey, qanday odamsiz, men qora. Ey, Qo'ysangiz hoji aka. ey, Mayli, ey, hojata. Bo'laveradi. Nasib biladi Ey, uni. nasib to'g'ri, men qora. Ey, ey, Hoji bobo. Qancha deding o'zi? 600 dedim. Ey, qanday gap yana hojata, men qarasa. Ey, Hojata, qo'y. Bo'la turgan qilg'in. Ey, ey, hojata. Ey, hojata. Ey, yetdi, ey, hojata. Ey, ularni qo'ysangiz. Ey, hojata. Ey, hoji bobo, yetdi, dayga yetdi. Hoji aka. 320 ming so'm berasiz bu. Onu men kutib qo'ydi aqsaqallar. Ular olib boringlar. Onu men Ey, akam. Onu men kutib qo'ydi. Bo'pti, emas, birodar. Keling. Ey, men qarang. Danga savdo qilaylik. Olib tutsam, baraka topdik, shundan biz ham foydalanaylik. Baraka aytaman. Siz baraka to'ra oling, Ey, Azimjon, nima demasizmi? Mayerda ber qo'y demaysizlarmi sizlar? Ey, hojata, ey, mana Gapirma olmaydi. O'ta yaxshi u. Zo'r pul oldi hojata, shuni bering. Qayri o'ngdov ayting edi. Ey, qayra, ey. Ya onda aytyapman men o'shanda kami bor. E, jetkilavergilay. Hoji aka, o'zingiz qancha dedingiz siz? 600 dedim. Нормально aytibsiz. Chop ko'ring, uloqqa olib boraman. Ataqsa. Qalag'anda olib chop Ya ko'ring. uloqqa solyapti ham, bu yoq uloqqa chopmaydi. Hoji bobo, ey hoji bobo. Mayli, chavab turgan nasib bilib. Ey hoji bobo. Manda qilamiz. Endi ishni bitiramiz. Otni narxi 350 ming. Ye? Eshitding. Arzon. 10 ming so'm. 10 ming qo'yib beradi. 10 ming so'm xayrini qilib beraman. Mana ulardan menga Rashod bilan hali solib meni chiqarib qo'ygancha o'rtaga tushyapman. Man yaxshiligingizga bor roziligimni man beray, hoji akamdan pul olaylik. 10 ming Naqd qo'yib pul olasiz 340 ming. Bor. Sizga Xursandmiz hoji aka. yana mana shuni qiyamadi. Meni janaqa shu otni yaxshi ko'rdim. Ot solib mana meni chiqarib shu ketib qoldim ularni olib. Shunisiga so'yingan. Shuni so'yinganmisiz? Shuning uchun bor bor endi hoji aka. Xursandmisiz? Rozi bo'ling. Hoji, hoji. Ey bobo. Boring endi 10 ming Ey, berib bering. ona odam siz yaxshi odam deb. Ey hoji aka, Xayriyam bo'lmaydi. Xayriyam bo'lganda men sizga aytayotgan. Baz bitadi. Ey hoji bobo. Ey hoji bobo. Ozmondan bo'voy. Ey, ey, ey. Hojatdan birov 10 ming, birov 20 ming qo'shib qo'yapti. Ota bo'ldi, bering endi. Bering. Nasib qizib qolsam nasib. Bo'ldi. Bor, rozi bo'ling. Ey, qo'yamaydi. To'g'ri. Ot yaxshi ekan. Bo'ldi. Ha? Bor baraka. Bor baraka 350. Eshitding hojata. Ha. Teri. Ha. Bularga kerak emas. Hech narsa kerak emas. Bozordan olib ketib qolamiz. Bor. Eshitib olayman, uni 350 ming so'm pul beramiz. Bor. Bor hoji aka. Qo'ysangiz endi. Xursandchilik. O'g'lizam bo'ldi. Ey, xursand. Qo'ysangiz bola ham. Ey, qo'limni ushlab olganda og'zimni avaz men otajon o'q bu ketdi 350 mingga. Baraka topaylikmi? Ey, hojata. Ey, yaxshi pul oldi, bering. Qo'ysangiz boring. Ey, birodar, menga qara, zo'r pul oldim, 650 mingga. Ova, qiziganda bering. Badar qizib oldi, bering. Kuchli bo'lib bering. Nasib olayman. Ey, men nazr. Ey, Qo'ysangiz otlar turibdi. Qo'ysangiz Bering shuni. Talat bo'lmasa Ya sotib ishni yurgizoringda. Bor baraka. Ey, men qara. Ey, Jinda xayrini qilib beravering. ey, hojata. Ya men Ey! kuchini olib kelib, bozorga olib kelib aytdilar. Bu yer Hojata. oltimiz puldan Hojata, men qara, hojata. Ey, hojata. Hojata. 600 dollar. Ey, hojata, men qara, hojata. Mına. 350 ming uşuq, ey. Shu bovoltovi? Ova. 350 mingga. 350 ming. Tikaviga ne? Sizga nima bo'lib o'tiribdi deb Shuni endi Bozorga olib kelib aytdilar. mayli endi. Bitta so'raymiz. Bo'lsa bo'ldi, bo'lsa qo'l tortib. Bo'ldi, gapimiz gap, gapimiz gap. Men endi so'z ko'taraman. 400dan pastiga tutavi. Ana. Ha? Tutmaydimi? Tutmaydi to'rtta pasiga. 10 ming so'm deb o'tiradi. Ey, hojata. Bo'ldi. Bo'ldi, qo'y beradi. Bitta uramiz. Ey, men qara, qo'y berasiz, bo'ldi. Bu yoq hamchi foydalanadi. 20 ming qo'yib berasiz, bor baraka. 380. Olavering. Ey, Ibrohim Ya, aka. uni 10 ming qo'shqondan berib ayt, bu odamni yasma. 20 ming qo'yib berasiz, bor baraka. Ey, bitta so'ray o'zadi. To'xtab tur endi vaqt. Yo'q, yo'q. Ey, to'xtasangiz. Endi Bunda qilmang. Endi sovuqdan men qaray. Eshitib turing, men bitta o'zim aytaman. Bitta o'zim aytaman. Men qo'y 370 ming so'm pul beraman. Boshqa bir so'm pul bermayman. Ey, sen ko'tding. Ey, 380 ga oling, bo'ldi qizim. Bor baraka. Ayting endi. O'g'il bo'lmaydi. Men aytdim, sizlarni o'g'il bo'lmaydi. To'xtang. Hoji aka 380 ming. Belgilang. O'g'il bo'lmaydi. O'g'il bo'lmaydi. Bitib qandaymi? Ey, hojata. Yo'q, unaqa qilmaydi. Men sizlarni aytgandan Ya ana bola. Aytganiga bu nima? Qo'ysangiz, bor 380. Bor, rozi bo'ling. Bor 380. 380 ming. 5 ming so'm qo'yib berasiz. 70 ming, 5 ming so'm qo'yib berasiz 80 ga. Voy voy. Qo'ymang. Bor 380. Bor. Qo'ysangiz hoji aka. Men aytganimni 380 ming. Ya bola, bola. Men qarang. Ey, menga qarang. Ey, hojata, tushuncha. Tashlab yubormang bizni endi. Ey, ey, Tayyor, sizlarni ey, hojata. Oqsoqol Mana qarang. 380 ming rozi. Qo'yib beraman. Men aytdim, bu nazarda Bor. So'raydi deymi? Men 30 urdim. Mayli qo'yib bering. Mana bering. Hoji aka rozimisiz? Bo'pti. Men qara, yo 80 ga rozimisiz? Rozi, ular aytganga rozi, siz rozi bo'ling. Men roziman 380 ga. Men roziman. Eshitib men qara. Eshitib turing, mana shu teri. Mol teri qo'ysangiz. Allohga tavakkal. Bor, rozi. 380. Bor. Ber desangiz. Bering desangiz. Sizdan xursand olib bering. Rozimisiz? Bor. Bor baraka. Yaxshi baraka. Bo'ldi, bor, rozi. Men sizlarni gavingizdan Hey, namusni qarang. Haydan sizni gavingizdan oldim. Bo'ldi, siz uchun bo'lyapti. Ber beraka, ber. Men aytdim axir. Bo'ldi, bo'ldi. Ben roziman. Mana endichi Vahab shunchasiga chidagancha. Chidamayman qolganiga. Chidavasan, chidavasan. Bir so'm. Haydan men sizga aytdim. Mayli qo'ying dedim. Bu kishi nazar Bo'ldi, nazarda. Bolani bola qo'y deyapsiz. Bola qo'y deyapsiz. 380 ga bersangiz, rizochilikman, qalbdan bersangiz, qopni oldim. Yo'q, men- To'xtab turing. Eshitib turing, Agar ama. 380, 180 ming 500 ga bo'lsa, el men chiqdim o'yindan, kim olsa olaveradi. Qo'ysangiz bor, rozimisiz? Bo'ldimi? Bor. Bor. Bor, bor. Mana omma u Baraka. ot tanlashga adashmabdi. Ot tanlashga adashmabdi. Ot zo'r ekan. Ot zo'r. 80 ming. Ot yaxshi. Garantiya berib o'tadi. Bo'lmasa olib boraman. Bo'ldi, bo'ldi, aytdim. 80 mingga. Акжалдын баасы канча? 250 миң. Жашычы? 3 жаш ба? Универсал. Ажыга берака бир айдан эм, берака бир айдан. Канчага чыкты баасы? 85'e çıktı ha. Bu attı görelçi. Attın boğası kaç ekan hava? Aksakal, attın boğası kaç ekan? 150. Yo, to'g'ri qoshqonning boğası qancha ekan? 200 ga bor. 200 ga bor. Otning boğası qancha uka? Otning boğası 130 ming. Jashichi? 8. 8 yaş. Müyürü var mı? Kulağıça. Işi var. Ömer erkek soranlara. 72 ming. 472 ming. 13 06 13. 13 06 13. Şu номер байланыш чыгасыздар, баалашып көрөсүздөр. Ат ноқатта болот, а? Noqatda bo'ladi. Иштер жакшы беле? Yaxshi. Аттын баасы канча экен? 200 миң. Жашычы? Жашы. 6 жаш. Мына бер келишкен жерде кашка турат туугандар. Таза дыйкандын атын тартайлы. Аттын жашы канча экен? Жашы 8 yaş. 8 жаш. Баасычы? Boğası 200 ming. 200 миң. Улагы кандай? Улагы жакшыбы? Qulog'i cholib yurgan. Jaraydi. 200 миң. Номерди айтайлы онда. 76 ming. 0776 88 88 75 75 88. 88. Ушул номер байланышка чыгасыздар, баалашып көрөсүздөр. Бою канча чыгат? Бир 60 жогору болсо керек. 60 жогору чыгат, а? Жакшы. Сатылдыбы? Канчага кетти? 115 миң. Эне балабы? Өзү. Өзү, а? Жакшы сатылды. Кайсы экен? Универсал. Универсал. Nerede? Башта эсебинде бири үйрбей турабы? Канча экен баалары? 150 кем бар. 150 кем бар. Жаңачмалар бар эле. Жок, бирде тууган. Бир туугандар. Номерден сурагандар. Чоң бээлер экен бирок. Телефонду айт. Телефон 509 менен 370. 370, а? Канчага бербей атасың? 65. Канча болду? 70. Мавлен аке, канча болду кара кашкалар? 49-дан болду, бербедим. 49-данбы? 49-дан. Кулунтайларда байтал. Кулунтайлар. А, байтал. Байтал, байтал. Байталдар. Жакшы. Ама бербесең бетмектүү да. Ол жылгандан кийин Болду, болду. Байталдар, а? Экөө тең. Айталда бул, а? Канча баалары? 38ден. Тамам. 38-ден. Бүгүнкү чыгарылышты үч менен соңуна чыгарабыз. Номерди айтайын, мыналар да, байталдар суранар. 40 36. Ушул номерге байланыш чыгасыздар. Баглашып көрөсүздөр. Бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыгат эми.